To'g'ri, $50 kuniga yomon emas topish. Lekin sen bilan qiladigan ishimiz oldida bu choy-chaqaga arzimaydi to'g'risi ukam. Gap ko'paytirmaylik, nimani o'g'irlaymiz? Qizlarning yuragini o'g'irlaymiz. Kir oynadan qarama. Sos! Ha! 11 oydagi Behruz moshina urib ketibdi. Voy, hozir televizorda ko'rsatishar ekan. Voy, ana. Irina opa, menga qaranglar. O'quvchilar yig'inglar, hammasini yig'inglar, aktivizlarga yig'inglar. Sizlarga olib bergan televizorim bor-ku, o'shani qo'yinglar, hozir o'quvchimiz televizorda ko'rsatar ekan. Ana qizlarning hojatxonasiga kimdir depilsa yuracha qilib qo'yibdi. Direktor siz sekretar bo'lsa kerak-da. Unaqa bo'lishi mumkin emas, men bilaman. Siz qayerdan bilasiz? Просто taxmin qildim endi, nima deysan endi? To'xta, sen qayerdan bilasan u narsani? Endi men gap yo'qda gapirdim-da ustoz. Bor darsingga, boshim qotirma. O'chirtirish kerak o'shani. Uzr o'rtoq. Ne qilyapsan? Xuddi urib qo'ygandek, nimadir qoyillatib qo'ygandek uzr so'rashinglar. Uzr so'rasang. Ha, mayli. Qaysi darsga kiramiz? Ingliz. Ingliz tili ham. Bu qiz adasi Moliya vazirligida katta bir bo'limida ishlaydi qanaqadir. Xullas katta kompaniyalar bilan hamkorlik qiladi. Xullas pul bomba. Nima qiz so'raymanmi, otasini so'raymanmi? Gap eshittirgan oxirigacha. Bu qiz o'qishdan tashqari kutubxonada vaqtini, bor vaqtini xullas kutubxonada o'tkazadi. Короче, o'qimishli qiz. Tushunarli. Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana fısıldayır. William Shakespeare. Romeo va Juliet'da. Ko'rinishingizdan bu kitobni 5-6 marta o'qigan yaxshi bo'lasiz. 13 marta. Zerikmadingizmi? Nimadan? Baxtsiz hayotingizda kitobdagi baxtni o'qib zavqlanishdan. İsmingiz nima? Romeo. O'zingizchi? Julietta. Vaqtingiz bormi? Nega? Ozgina ko'chani aylanardik. Kutubxona va shu zerikarlikda. Men uchun zerikarli emas. Xatga boramiz. Men hali boraman demadim. Bormayman ham demadingiz. Ismingiz nima? Sevinch. O'zingiznikichi? Aytdim Romeo deb. Voy. Menga har kun sizga o'xshagan qancha yigit shunaqa taklif berishini bilasizmi? Sizning farqingiz bor ulardan. Mana mashina aka. Nima do'stsan? Mashinangiz zo'r ekan deyman. Ehtiyot bo'lib yuring unaqa mashinalar bilan. Nimaga? Endi o'g'irlangan mashina ko'p haydab bo'lmaydi, ukam. O'g'irlangan. Voy, men qamalib ketishim mumkin, nima qildingiz? Shuning uchun bu senga birinchi dars bo'lsa. Hammaga ham shu o'g'irlang-ku jonim. Operatsiyani qanchaga qilishar ekan? 20 ming. Tushunarli. Endi o'ylamay hal qilamiz. Men uchun mashinangizni sotmasangiz kerak. Yo'q, ko'proq kitob o'qiyman. Menimcha qiz o'xshamaydi. Yomon umniga o'xshatdi. Menga qarang, ukam. Qiz bola rostdan sevsa-chi, sevgan odam uchun borini beradi, tushundingmi? Sen просто eplolmayotgan bo'lishing mumkin. So'tga eplayapman. Qara, hozir sengacha seni jonidan ortiq ko'rgan o'sha. Sen uchun borini bera oladigan odam telefon qiladi. Qarab tur. O'sama? Allo, Rahmatjon, qayerdasan? Direktorni kontrol o'ynashga ko'ndirdim, 5 ga 5. Shoshmay tur.
Allo. Allo, yaxshimisiz? Boya xavotirga solib ketdingiz. Akangiz yaxshimi? Sevinch, iltimos keyinroq gaplashaylik. Hop, pul topishim kerak. Xo'p, mayli. Bo'pti. Sen jinnimisan? Nima bunaqa deding? Bu taktika deyiladi. 5 sekund. Sanayda, sanay. Ho, Sama. Allo, qayerdaman deding? Pashol na Aka. Короче, mana shu qizni adasi bor. Bir Toshkentning o'zida bir 20 tadan shu restorani bor-da, men bilganim bu. Siz qizni kuzatasizmi yoki adasini kuzatasizmi? Menga har kun sizga o'xshagan qancha yigit shunaqa taklif berishini bilasizmi? Sizning farqingiz bor ulardan. Men qiz bilan gaplashganimda, birontaga pulga kuladigan bo'lsa, meni sevib qopti deb o'ylamayman. Mayli, xo'p, qani ko'raylikchi. Xatga taklif qilgan ekansiz. Ketdik. Faqatgina Romeoni dadini ko'rish uchun boryapman. Mashina haydash bilasizmi? Ha, endi o'rganganman. O'sha kun baxt haqida gapirgandingiz. O'zingiz baxtlimisiz? Tushunarli. Uyali ham chiroyli ekan. Siz nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri muhimroq? Sevishmi yoki sevilishmi? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Qaysi qanot qush uchun muhimroq? O'ngmi yoki chapmi? Что со мной сыграешь свадьбу. Я не знал, что это временно. К чему все эти клятвы? Это песня моя память. Прошу, не плачь, ты моя дуня. Rahmat. Nima uchun? Bugungi kun uchun. Allo. Senga qisaylar qalay ketyapti? Yaxshi. Sevib qolmadingmi ish qilib? Aka, men sevmayman. Qizlar meni sevadi. Krasavchik. Bo'ldi, ishingni boshla. Ko'p cho'zg'ima. Xo'p. Tinchlikmi? Deymi? Srochni ketmasam bo'lmaydi. Akam avariya bo'libdi. Keyin gaplashamiz, xo'p? Xo'p. Yaxshimisiz, Sevinch? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchlikmidi? Ha, tinchlik, konsertga bilet olgandim. Uchasizmi? Sevinch, hozir ko'nglimga konsert sig'maydi. Srochni pul topishim kerak. To'xtang. Mana pul tayyor. Qachon qaytarishim kerak? Qaytarish shart emas. Men bilan konsertga tushsangiz bo'ldi. Ketdik. И снова новый рассвет перебьет сон. Ноги снова пойдут в путь, несмотря на боль. Солнечный блик засветит в небе, бросив намек, чтобы помочь тебя найти мне. И снова новый рассвет перебьет сон. Ноги снова пойдут в путь, несмотря на боль, чтобы почувствовать рук твоих тепло. Хочу найти тебя, Метина. Bu qiz polni kayibdi, tushundingmi? Короче говоря, bunga
ko'cha bola yoqadi, tushunding? Короче, ko'chinskiy bo'lishing kerak-da, такой бродяга, tushundingmi? Eng qiyin joyi endi keldi ukam. U qizni yuragini o'ladiganlar juda ko'p-da, tushunsanmi? Sen shunaqa qilishing kerakki, shunaqa sevdirib qo'yishing kerak, sevgiga ishontirib qo'yishing kerak. Sendan boshqasini ko'rmasin ko'z. Xullas, senga ishonaman. O'zi siz kimsiz? Tushunishing uchun men Robin Hoodman. Yaxshi qiz. Qorong'ida qo'rqmayapsizmi bitta o'zingiz? Kuzatib qo'yaman eslatishga. Yo'qol. Menga qara, ne o'zingni olsan? Hol qo'lingni. Menga qara, ne o'zingni olsan? Hol qo'lingni. Lost seats for the neck. Couple models on it. They don't even wanna pick. Wanna I done made a couple hits. Going hammer with the pick. God handed me the gift. Nothing slamming for a brick. Rolly ain't got a tick. Nima tanidingizmi? Shot a lot of ticks. Getting caught up O'tgan safar kafeda soat sotib ketuvdi. with the same chick. Didn't know that Men u soatni yo'qotib qo'ydim. with the scoop. O'rniga eski boshqa soat oldim. Now I paint the bigger pick. See I'm really with the shit. Yuring uyingizga uzatib qo'yaman. Kech bo'ldi. Tiffany Stone fifth. I'm performing with the bliss. All the glisten on the wrist. On the floor, not the trip. My time with a bitch. Qalaysan? Rahmat o'rtoq. Kerakli paytda badeshga qilding. Arzimaydi. O'rtoq, aqllilik qilishmasu, lekin qilayotgan ishlaring xatomi deyman-da. Prosta Shirinning o'limi. Saman o'chir og'zingni. Endi eski Rahmatjon yo'q. Tushundingmi meni? O'zing bilasan. Menga tupurgan deb o'ylama. Shunchaki hammaga tupurganman. Hop. Слушай, мне не нужны твои советы вовсе. Меня бросает сон твоих объятий возле. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Наши пути. Kim bo'ladi? Singlim, Уставший город невесомости тихо. Farangiz boshqa kun ko'rishsak maylimi? Yuringlar, uchalamiz aylanamiz. Ketayotdi, tushunmayapsanmi? Не выключишь свет. Kim edi bu? Faqat yolg'on gapirmang. Rostini ham gapira olmayman.